Turkiyaning islomiy davlatga qarshi harbiy amaliyotlarga qo'shilishdan o'zini tiyayotgani ayniqsa Kobani misolida yaqqol ko'zga tashlanmoqda. Turkiya kurdlari hukumatdan Kobaniga askar kiritishni va u yerdagi mahalliy aholini himoya qilishni talab qilmoqda. Anqara esa Kobanida jangarilarga qarshi kurash olib borayotgan kurdlarning Turkiyada taqiqlangan Kurdiston ishchilar partiyasiga aloqador ekanini ro'kach qilib jangga kirishdan o'zini tiymoqda. Washingtondagi siyosiy tahlil markazi tadqiqotchisi Genri Barkining aytishicha, Kobani to'liq jangarilar qo'liga o'tgan taqdirda ham Anqaraning aralashish niyati yo'q. Unga ko'ra, Turkiya mintaqa kurdlarining kuchayib Suriya shimolida mustaqil davlat barpo etishidan xavotirda. For the Turks strategically, especially at the time when they are in negotiations with the PKK Turklar kurd muammosiga yechim topish uchun Kurdiston ishchilar partiyasi bilan muzokara olib borayotgan bir paytda Suriya shimolida yangi kurd avtonom viloyatining paydo bo'lishi strategik jihatdan Anqara uchun noxush xabar dedi u. AQShning Turkiyadagi sobiq elchisi Erik Edelman Anqaraning islomiy davlatga qarshi kurashda Washington bilan yaqindan hamkorlik qilayotganini aytadi. Obviously both the United States and Turkey need each other. AQSh va Turkiya bir-birining yordamiga muhtoj, bunga shubha bo'lishi mumkin emas, dedi u. AQSh va Turkiya manfaatlaridagi tafovut islomiy davlatga qarshi davom etayotgan kurashda o'z ifodasini topmoqda. Turkiya janubida joylashgan Injirlik havo bazasidan foydalanish bo'yicha AQSh va Turkiya kelishuvga erishgani haqida birinchi bo'lib Washington ma'lum qildi. Turkiya esa bu xabarni rad etdi. Turkiyaning koalitsiyadan o'zini olib qochishi Anqaraning uzoq muddatli manfaatlariga zarar yetkazadi, deydi tahlilchi Barki. The price may be going up for Turkey and not for us in the sense that AQShning milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi kelishuvga erishdik deb turganda turklarning bu xabarni inkor etishi Turkiya uchun qimmatga tushishi mumkin. Bunaqa yo'l bilan Washingtonda do'st orttirish mushkul, deydi u. AQShning iste'fodagi generali Jon Allen islomiy davlatga qarshi xalqaro koalitsiyaga yangi hamkorlarni jalb etish ishlarini boshqaryapti. Edelmanning aytishicha, general Allen muzokaralarda Turkiyaning xavotirlarini inobatga olishi kerak. Turkey does have some concerns that it doesn't feel or being addressed by the United States. Turkiya AQShning ayrim masalalarga yetarli e'tibor bermayotganidan norozi. Shuning uchun ular bir qarorga kelishdan oldin AQShdan aniq qanday yordam bera olishi yoki olmasligi bo'yicha kafolat istamoqda, dedi sobiq diplomat. Turkiya Amerikadan xususan Suriyaning o'ziga yaqin shimoli uzra parvozlarni taqiqlashni so'rayapti. Shu tariqa Anqara hisobiga ko'ra Assad rejimiga qarshi olishayotgan mu'tadil muxolif guruhlarni kuchaytirish mumkin. Behzod Muhammadi, Amerika ovozi uchun.